Marhamat, studentlar uchun layfhack ko'rsataman do'stlar. Mana bunaqa bilimchilar tayyorlashga hech qancha pul ketmaydi, lekin yaxshi mahsulot chiqadi. Ayniqsa studentlar uchun ayni muddao. Mana nimalar solinadi do'stimiz bunga? Do'stimiz qarang. Bunga hatto suv ham solmagan, suvni o'zidan suv, un, ozgina tuz, 200 gram, 300 gram un, tuz, keyin ikkita tuxum. Shuni o'zidan mana normal mahsulot chiqadi. Ayniqsa chet elda yurgan studentlar uchun, chet elda yurgan umuman muhojirlar uchun, o'zbek fuqarolar uchun juda bir yaxshi narsa, eng yaxshi. Studentlar uchun ovqatlar haqida layfhack berib boramiz bundan keyin. To'g'rimi, Lasixonboyev? to'g'ri. Bu kishi oshpaz. Studentlarga qanday ovqat qilish bo'yicha layfhacklar berib boradilar. O'zlarining nimalari bor, sahifalari. Uni pastda qoldirib qo'yaman. Bunaqa shirinliklar deysizlarmi? Любой narsani pishiradilar.